Bilasizmi, saharlikda yeyilgan bir bo'lak go'shtli nonni quvvati iftorligacha yetadi. Men sizga har doim o'xshab chiqadigan yumshoqqina mazali go'shtli nonni retseptini beraman. Har doim shu retsept asosida tayyorlab yurasiz. Xullas, 230 mg illiqdan ozgina issiq suv, 70 g eritilgan sariyog' yoki margarin, 1 dona tuxum, 1 osh qoshiq shakar, 1 choy qoshiq tuz. Suyuq massamizni albatta tekshirib ko'ramiz. Illiqdan ozgina issiqroq bo'lishi kerak. 10 g drojjani solib, 450 g unimizni elakdan o'tkazib, yumshoqqina xamir qorib, oshirishga issiqroq joyga olib qo'yamiz. Ungacha nachinkasini tayyorlasak ham bo'ladi. Nachinkasiga xohlasangiz qiyma, xohlasangiz go'shtni mayda qilib to'g'rasangiz ham bo'ladi. 1 ga 2 miqdorda piyozni mayda qilib to'g'raysiz. Ya'ni 150 g go'sht bo'lsa, 300 g piyoz bo'ladi. Ozgina yog', ta'bga ko'ra tuz va ziravorlar. Nachinkamiz tayyor. Ungacha xamirimizni oshib, toshib ham ketaman deb turgan ekan. Xamirimizni teng miqdorda 2 ga bo'lib, xuddi shu shaklda nonlarimizni yasab olamiz. Go'shtli nonni birinchi marta onam bolaligimda tayyorlab berganlar. Haligacha og'zimda mazza. Siz birinchi marta go'shtli non qachon yegansiz? Tugilishi xuddi videodek. Ustiga atalangan tuxumni surib, xohishga ko'ra oq kunjutlarni sepib, oldindan qizitilgan 180 gradusli duxovkada albatta tepa past bilan yoqilgan bo'lishi kerak. 35-40 daqiqaga qo'yib pishirib olamiz. Qarabsizlarki, sochli, yumshoqqina, issiqqina nonlarimiz ham tayyor. Siz go'shtli nonni qaysi usulda tayyorlaysiz? Kommentariya yozib qoldiring, ayol qizlarga foydali bo'ladi. Kommentariyada jizzali non bilan piyozli nonni ham retsepti bo'lsin, menga ham foydali bo'ladi. Yurechani ham qizartirib ketarsiz-a?